Hozirgi kunda ota-onalarimiz o'z farzandlarini maktabgacha ta'lim tashkilotlariga ishonib tarbiyalashlari uchun topshirishadi. Ammo hamma maktabgacha ta'lim tashkilotlari ham davlat standartlariga javob bermaydi. Muassasalardagi holatlar ko'rib ko'zga yosh keladi kishining. Yangi O'zbekistonning farzandlari eski zamonda yashayaptimi degan savol tug'iladi. Namangan viloyatiga tashrifimiz jarayonida Chust tumanida yashovchi fuqarolar tomonidan murojaatlarni qabul qilishda davom etarkanmiz. Chust tumani markazi joylashgan 53 maktabgacha ta'lim muassasalarida qator kamchiliklar bo'yicha jurnalistik surishtiruv o'tkazdik. O'rganish jarayonida tibbiyot xonasi bilan tanishdik. Dori-darmonlarni qachon olganini bilmagan va 3 oylik issiqda shu xonada turgan dori-darmonlarga ko'zimiz tushdi. Axir dori-darmonlar belgilangan issiqdan o'tib ketsa, sifatini yo'qotib, bolalar hayotiga xavf solmaydimi? Muassasa hududi va bino ichida yong'in chiqmasligi kafolatlangan ko'rinadi. O't o'chirish moslamalariga ko'zimiz tushmadi. Oshxona binosiga tashrif buyurar ekanmiz, u yerdagi ahvol ancha achinarli ko'rinishdi. Siz xodimlari qachon u yerga tashrif buyurib, qachon ko'rikdan o'tkazgan bilmadik. Bolalar uchun ajratgan mahsulotlar sifatsizligi, har xil hasharotlar uchib yurgani, olinadigan mahsulotlarni iste'mol uchun yaroqlilik bo'yicha hech qanday hujjatlarni yo'qligi agentlik xodimlarimizni hayratga soldi. Tuman hokimi Baxtiyorjon Salimjonov ushbu muassasaga ham bir kelib, Yangi O'zbekiston yoshlari qanday shart-sharoitlarda tarbiya olayotganligidan xabar olsalar maqsadga muvofiq bo'lardi. Tuman maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbariyati muassasa hududiga chorladik, ammo kelishmadi. Yuqoridagi xatolarni maktabgacha ta'lim tashkiloti vaziri Hilola Umarova nazoratga olishlarini so'rab qolamiz.